Hazır saat 00. Mage desele, mana mamlaka chiqol olmoqchiydim. Bu mavjudni kimdir? 14 Pro Max'ni Pro Max magazinida olishimga to'g'ri keldi. Ana, bu bo'lishi kerak. Mage desele, ana Pro Max'ni kontrol uchun pul kerak mana masalan. Mana qidirib qo'yaman mana. Pro Max Mobile. Shunaqa magazin topuvdim. Shunaqa magazinga borishimga to'g'ri keldi. Chunki mana masalan, u 4 ishlaydi. Mana ish vaqti 9:00 dan 20:00 gacha. Hozir 00 bo'lsa, o'shanda u ishlamaydigan bo'ladi. Soat 20 gacha ishlar ekan. Shundan topishimga to'g'ri keldi. To'g'rimi? Balkim shunaqadir endi.